O'zbekistondagi tijorat banklarida dollar kursi yana oshdi. O'zbekiston tijorat banklarida 2-dekabrdan boshlab dollar kursi ko'tarildi. Banklar asosan bir AQSh dollarini 10420 so'mdan sotib olmoqda. Sotish 10480 so'mdan. Noyabr oxirida masalan 1 dollar 10400 so'mdan xarid qilingan, 10450 so'mdan sotilgan edi. 30-noyabr kuni O'zbekiston Markaziy banki xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan kursini yangilagan. AQSh dollari ketma-ket 5 haftadan buyon o'smoqda. Nahotki, endi mashina haydayotganda prava ham, texpasport ham shart emasmish. Qo'shnilarimizda endi mashina haydash uchun haydovchilik guvohnomasi va texpasport shart emasmi? Qozog'istonda endi haydovchilar mashinani pravasiz va texpasportsiz boshqarishi mumkin. Mamlakat parlamenti majlisi deputatlari shu bo'yicha qonunni birinchi o'qishda qabul qildi. Ammo avtomobil uchun haydovchilik guvohnomasini olish shart, faqat hujjatlarni haydagan paytda olib yurish majburiy emas. Politsiya ularning bor yo'qligini va muddatini ma'lumotlar bazasidan bilib olaveradi. Qonunchilikdagi mazkur o'zgartirishlar chet el fuqarolari va boshqa davlatlar ro'yxatdan o'tkazilgan avtoulovlarga taalluqli bo'lmaydi. Chita shahrida vafot etgan fuqaroning jasadi O'zbekistonga olib kelindi. Chita shahrida vafot etgan fuqaro jasadi O'zbekistonga olib kelindi. Bu haqda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi matbuot xizmati xabar berdi. 1971 yilda Andijon viloyatida tug'ilgan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi joriy yilning 22 noyabr kuni yurak kasalligi oqibatida vafot etgan. Ijtimoiy tarmoqlarda Rossiya Federatsiyasining Chita shahrida vafot etgan fuqaroning jasadini O'zbekistonga olib kelishda qiyinchiliklar bo'layotgani haqidagi xabarlar tarqalgan edi. Marhumning jasadini vatanga jo'natish bilan bog'liq barcha tashkiliy va huquqiy masalalar Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining Rossiyadagi vakolatxonasi tomonidan vakolatli tashkilotlar bilan hamkorlikda hal etilib, bugun yuk 200 ya'ni marhum fuqaro jasadi O'zbekistonga olib kelindi deyiladi xabarda. Yaponiyada benzinli dvigatel avtomobillar sotuvdan olib tashlanadi. 2030 yillarning o'rtalariga kelib Yaponiya benzinli dvigatelli yangi avtomobillarni sotuvdan chiqarib tashlaydi. Shu sabab mamlakat iqtisodiyot, sanoat va savdo vazirligi bu masalani muvofiqlashtirmoqda. Kyodo agentligi bergan ma'lumotlarga ko'ra, 2030 yillarning o'rtalariga qadar sotuvga qo'yilgan barcha yangi avtomobillar gibrid, elektr yoki vodorodli dvigatelga ega bo'ladi. Bunga Yaponiya bosh vaziri Yosixide Suganing mamlakatning 2050 yilgacha issiqxona gazlari chiqindilarini nolga kamaytirish niyati to'g'risidagi bayonoti turtki bo'ldi. Agar iqtisodiyot, sanoat va savdo vazirligi benzinli dvigatellarni bosqichma-bosqich tugatishni maqsad qilsa, u ishlab chiqaruvchilarni elektr motorlari sohasida intensiv rivojlanishiga undash kutilmoqda. Kutilganidek, ushbu maqsad uchun aniq yo'nalishlar yil oxiriga qadar shakllanadi. Sergeli avtomobil bozorini xususiylashtirish rejalashtirilmoqda. Uning yillik sof foydasi 3.3 milliard so'mni tashkil etadi. O'zbekistondagi eng yirik avtomobil bozori hisoblanadigan Toshkent shahridagi Sergeli avtomobil bozorini xususiylashtirish rejalashtirilmoqda. Bu haqda Davlat aktivlarini boshqarish agentligi ma'lum qilgan. Moliyaviy hisobotdan ma'lum bo'lishicha, bozorni boshqaradigan iste'molda bo'lgan transport vositalari va ehtiyot qismlar Sergeli bozor mas'uliyati cheklangan jamiyati foyda ko'radigan kompaniya hisoblanadi. Kompaniyaning daromadi 2018 va 2019 yillarda mos ravishda 21.2 va 28.2 milliard so'mni tashkil etgan. Daromadning katta qismi soliq to'lovi uchun ketgan. Mos ravishda 12.7 va 15.5 milliard so'm. Mazkur 2 yilda sof foyda miqdori keskin farq qiladi. 2018 yilda 320.6 million so'm foyda olingan bo'lsa, 2019 yilda uning miqdori 3.3 milliard so'mga yetgan. Aktivlar rentabelligi esa 0.34%dan 0.54%ga o'sgan. Kompaniyaning qarzi 1.5 milliard so'mni tashkil etadi. Boshqa kompaniyalar esa avtomobil bozoridan 3.7 milliard so'm qarzdor. 2020 yilda bozorning qarzlari miqdori keskin oshgan. Avvalroq Sergeli avtomobil bozori boshqa joyga ko'chirilishi, uning o'rnida loyiha amalga oshirilishi haqida ham xabar qilingan edi. Putin keyingi haftadan boshlab koronavirusga qarshi vaksinatsiya boshlashni buyurdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin bosh vazir o'rinbosari Tatyana Galikovaga kelasi hafta koronavirusga qarshi keng ko'lamli emlashni boshlashni buyurgan. Qayd etilishicha, Putin Galikova va hukumat rahbari Mikhail Mishustin bilan COVID-19ga qarshi preparatlar ishlab chiqarish masalasini muhokama qilgan. Bilaman, bizda 2 milliondan ortiq doza vaksina ishlab chiqarilgan yoki yaqin bir necha kunda ishlab chiqariladi. Dunyoda birinchi bo'lib ro'yxatdan o'tkazilgan koronavirusga qarshi Sputnik 5 vaksinasi ham shu darajaga yetkaziladi, deydi Putin.
Vaksinatsiya shifokorlar va o'qituvchilardan boshlanadi va u ixtiyoriy hamda bepul bo'ladi. Rossiyada ikkita vaksina ro'yxatdan o'tkazilgan. Gamaleya markazi tomonidan ishlab chiqarilgan Sputnik 5 va Novosibirskning Vektor markazi tomonidan yaratilgan Ekivak Corona. Har ikkala preparat 3-chi sinov bosqichida va u hali davom etmoqda. Sputnik 5 ishlab chiqaruvchilar uning 95% samaradorligini ma'lum qilgan. Shavkat Mirziyoyev Rossiya Federatsiyasi delegatsiyasini qabul qildi. 2 dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizda amaliy tashrif bilan bo'lib turgan Rossiya Federatsiyasi prezidenti administratsiyasi va rahbarining o'rinbosari Dmitriy Kozak boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Oliy darajadagi samarali muloqot tufayli O'zbekiston-Rossiya ko'p qirrali hamkorligi keyingi yillarda jadal sur'at bilan rivojlanayotgani, strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlari mustahkamlanib borayotganini davlatimiz rahbari katta mamnuniyat bilan qayd etdi. Dmitriy Kozak O'zbekiston prezidentiga samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirib, Rossiya prezidenti Vladimir Putinning salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. Bo'lajak ikki tomonlama va ko'p tomonlama formatdagi uchrashuvlarga tayyorgarlik, ko'rish va ularni o'tkazish masalalari ko'rib chiqildi. Ushbu tadbirlar kun tartibini aniq amaliy mazmun bilan boyishga alohida e'tibor qaratildi. Xalqaro siyosatning ayrim jihatlari yuzasidan ham fikr almashildi. O'zbek nefti gaz 2021-yildan avtomobil yoqilg'isi narxlari oshishi haqidagi xabarlarga munosabat bildirdi. O'zbek nefti gaz aksiyadorlik jamiyati matbuot xizmati ijtimoiy tarmoqlarda 2021-yildan avtomobil yoqilg'isi narxlari oshishi haqidagi tarqalgan xabarlar yuzasidan izoh berdi. Tashkilot matbuot kotibining ma'lum qilishicha, avtomobillarga yonilg'i quyish shoxobchasida avtomobil va dizel yoqilg'isining chakana narxi erkin shakllangan bo'lib, unga birja savdolari orqali xarid qilingan ulgurji narx, avtomobil yoqilg'i shoxobchalarining sotish bilan bog'liq xarajatlari va foydasi va amaldagi qonunchilikda ko'rsatilgan soliq va boshqa majburiy to'lovlar ham qo'shiladi. Moliya vazirligi tomonidan avtomobil va dizel yoqilg'isiga to'lanadigan aksiz solig'i 2021-yil 1-fevraldan oshishi to'g'risidagi soliq kodeksiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha qonun loyihasi muhokamaga qo'yilgan. Ushbu qonun loyihasiga ko'ra quyidagi neft mahsulotlariga va yakuniy iste'molchiga sotiluvchi tovarlarga solinadigan aksiz solig'i stavkalariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritilishi ko'zda tutilmoqda. Neft mahsulotlari 1 tonna AI80 benzini amalda 200 ming so'm, taklif 240 ming so'm. 1 tonna AI80, AI92, AI93 va AI95 benzini amalda 250 ming so'm, taklif 275 ming so'm. 1 tonna dizel yoqilg'isi amalda 200 ming so'm, taklif 240 ming so'm. 1 tonna eko dizel yoqilg'isi amalda 180 ming so'm, taklif 216 ming so'm. Yakuniy iste'molchiga sotiluvchi tovarlarga solinadigan aksiz solig'i 1 tonna benzin amalda 378 ming 480 so'm, taklif 465 ming 530 so'm. 1 tonna dizel yoqilg'isi amalda 346 ming 275 so'm, taklif 425 ming 918 so'm. Yuqoridagi o'zgarishlar respublikada ommabop bo'lgan AI80 benzini misolida 1 tonnasi 127 ming 50 so'mga yoki 1 litri 95 so'mga oshishi mumkin. Avtomobillarni gaz bilan to'ldirish kompressor stansiyalari uchun O'ztransgaz aksiyadorlik jamiyati va Hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati tomonidan yetkazib beriladi. Agar muhokamaga qo'yilgan qonun loyihasi muhokamadan o'tmasa, yuqorida ko'rsatilgan neft mahsulotlari narxida o'zgarish bo'lmasligi ta'kidlangan.